Assalomu alaykum barcha-barchaga, qadrli yurtdoshlar. Mana bugun 10-yanvar haftaning yakshanba kuni Jizzax viloyati Osiyo chorva bozoridan qo'y va echkilar narxlarini ko'rsatib boshlaymiz. Xo'p, kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va bizni kuzatishda davom eting. Moshni laykingizni qo'yib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirsangiz, biz o'qib, sizni fikrlaringizga qarab özümüzü videolarımızı çıkarıp boşluyoruz. Hop, kançadan mı oldu? Amak bu? Başar. 12 yarım gitti bazar. 11 yarım. Bu kadar koyuları verdi. Bazar 12, 11 yarım şu atrafta böyle yaptı. Pancı koyuları. Bu kadar. Yanvar, fevralga tukadı mı? Yanvar tukadı mı var çıkadı? Yanvarga tukadı. O. Dostlar, koyular endi bu unday sifatı zor emas, to'g'risini aytish kerak. O'rtacha qo'ylar. Yaxshilari bundan ham qimmat, 2 milliongacha boryapti. Hozir bir burchakdan ko'rsatib boshlaymiz. Mana bular 11,5 12 da to'xtagan. 250 mingdan. 2 million 350 mingdan mana enovola qo'ylar haqiqatan arzon bo'lib qoldi. Xo'p, yosh nechida qo'ylarda aka? Neçiden bozuk ya neçiden? 3 yaş mı? Neç yaş? Çar koylar yok. Evet dostlar. Kozlar kaç erkek? Aralaş. Aralaş ha? Şunlarla. 4, 12 bozuk 3 milyondan bol yaptım şimdi. Bana. Göşke tayör bugün koç korlar. 4 tası 12 milyon son boktu. Bermadingiz ha? Hozirroq qo'shilsa ketadi. Mana yana bola qo'ylar 2 million 100 000 so'mdan bo'pti. Mana bolachalari. Nima bu bolalari? Urg'ochi? Urg'ochi erkak qoralash. Nefes Wi-Fi yetasanki. 2 million 100 000 so'mdan mana 4, 5, 6 da ena bola koy. 2 milyon 100 bin somdan bo'libdi. Dostlar, mana bu yerda olingan qo'ylar bor ekan, narxlarini aytib o'tamiz. Xo'p, mana bu ikkitasi 900 dan bo'libdi. Ular irg'och erkakmi aka? Irg'och. Irg'och 900 bin somdan bo'libdi. Bu chi? 850. Bu 850 dan bo'libdi mana buni. Hammasi irg'ochmi? Mana bular birdan bo'ldi. 1 milliondan bo'pti mana bu o'rtadagilar. Va chekkadagilar bo'g'oz ekan ikkitasi 1 million 550 ming so'mdan bo'pti. Ular bo'g'oz shu yanvarlar oxiriga tug'ib qolsa kerak. Yanvar, fevral shu oylarga. Xo'p, mana bilib oldik narxlarni. Mana qo'zilar do'stlar, yosh qo'zilar bu yilgi. Bu yilgi emas, endi o'tgan yilgi, bu yilgi o'tyapti. Xo'p, 1 million 150 dedingizmi aka? 11,5'dan bo'ldi, 1 million 150 dan. Hammasi urg'och qo'ylar ekan, yosh. Ha, bu yerda bitta kattasi 2 million 200 ming so'm bo'pti. Bo'g'oz bu? Qaysi oyga tug'adi endi? Mart oyiga. Yoshi nechida qo'ydi? Chori. Chori qo'yi. Yo'q. Bular bo'g'ozmi? Bo'g'oz ikoy. Qancha bo'ldi bozor? 2 million 600 ming qildi, bermadik. 2 million 600 ikoy. Shunda 1 million 300 dan. 800 bo'lsa beramiz. 1 million 300 dan bo'pti. 200 ming qo'shsa ketadi-a? Shunaqa. Hozir sotaveradi. Ha, bu ikkitada buni qo'yib bera olmayman. Bu ikkita uchun kelmaydi odam. Optim qo'ylaringiz ko'proq bo'lsa qo'yib bersam bo'ladi. 10 ta, 20 ta xato bu. Endi qo'yiladi. Boqilganda endi bular, ha? Yemlangan. Yemlangan qo'chqorlarni ko'pchilik so'rashardi. Mana yemlab, semirtirib sotishyapti ekan. 2 million 700 dan bo'ldi. To'g'rimi? 2 million 700 dan. 7 tasi sotilibdi bir joyda 2 million 700 dan. Quyuq suyuq bir-birini qoplaydi. Juni lekinda olinmagan ekan. Atak dumbalardan bilsak bo'ladi semirganligini.
700 ming so'mdan urg'ochimi hammas? 4 ta urg'ochi mana 700 ming so'mdan olishibdi. 700 ming so'mdan. Mana bu yerda bitta qo'chqorni o'zi savdo bo'lyapti. 1300 dedingizmi? 1300 bo'ldi oxiri. Qo'zi qo'chqorcha. Mana dumbalari. O'tgan yilgi qo'zi qo'chqorlar mana 18.5 dan bo'pti. Bir joyda ikkitasi. İkitamın narxi 4-4 ta. 4 degan narxda ham 2 ta bor ekan. Har biri quyuq suyu 18.5 dan bo'pti. 1.850 000 dan. Dumbalar juda ham zo'r ko'ryapmiz. İki milyon yüzge aldınız ha? Neçinci bolası eken bu? Neçinci? Yaşı neçide bunu? Yaşı eken, çağırıp koy. Bana bolaçası. Rıgaçı? Erkek? Rıgaçı. Zah, robottan ona akalarımız. Yine bola, 2 milyon 100 000 sonra. Ne geçiriz, maşın O, mana yosh qo'ylarni ko'rsatamiz yana. Boz ekan hammasi. 4tasi 18.5 dan berishmagan. 1.850 dan. Yelin sop turibdi deyapti uje. Tagini ko'rmadi-ku. Lekin uje yanvarda oxiri fevrallarga tug'adi bular. Yana bormi bulardan sotiladigan? Yo shumi? Yo shu. Shu ha. Mana bu yakka sotilyapti ekan, shuni o'zi 450 ming so'ralyapti, tushib berasiz. Tushib berasizmi? 450 ming bo'lsa, shu 300 larga berasizmi, yo'qmi? Yo'q, bo'lmaydi. 300 ga bo'lmaydi-a? 400 gacha. 400 bo'lmaydi. Yo'q, unda aytgan narxingizga sotarganmiz-a? 450. Ha, do'stlar, shu enasini qornidan shunday tushadi, bir haftadan keyin 450 ming pul. 150 dan. Shunda qaysi bir foyda? Qo'y foydami, echki foydami? Bunisi bu ektadan tug'adi, shunda echki olish kerak ekan. Qo'y bittadan tug'adi, yana qimmat. Qo'yda bu. Qo'y. Endi echkiga ham qiziquvchilar bor. O'zimizda echki go'sht ham shirin-da endi. Ekadigan tug'adi ular. Yo'q, ha? Ha, kattasi da? Ha, kattasi. Ne bala? Ulaşçalar kaç yedik? 700 mi? 700 mi? 150'den beramız ki. Ha, 400 mi vermeyiz? Bundan sizde mi? Bu fayda hangi bu teşhisler ha? Kanca 820 dediniz mi? 825 kilo yaptı. 825 bin kilo yaptı. 825. Aka sizga qancha bo'ldi echkilar? Nargis ha? 470. Bunisi chi? Buni uyga oldik. Uyga? Ha, unisini sotasiz. Bo'g'ozmi, nima u? Jizzax bozori deb chiqaramiz. Shunday, shunday ha. Jizzax bozori ismi. Qancha bo'ldi echki aka? Nima so'ramayapti? Yo'q, ha? O'zi qancha deyapsiz? 1 million deyapsiz, yana bola. Tushunarli. Nechinchi bolasi bu? Ayt, ayt. Bu 5 O'zbekiston ko'radi. Ikki tug'gan, ha? 1 million so'ralyapti mana do'stlar. Men bunga like bosa beraman. 1000 chiqqandan shuni 5-6 qahramon degan ko'p chiqardi. Hali ham bosyapsizmi? Ey gap yo'q. Mana like bosadigan akalarimizdan hatto shu respektda bitta like bosamiz. Qancha bo'ldi aka sizniki? 500 ming bo'ldi. Realni. 500 ming qildi bozor. Zo'r so'rabdi-ku, arzon so'rabdi-ku. Nima unday bo'ldi? Bermadik-da. Ha, bermadingiz ha? Yo, o'zi shunday narxmi, arzon ko'rindi. Qimmat-da hozir.
500 bin ena bola. Eçkini soraşıp. Bola sırğaç ekan. Bola sırğaç ekan. Bola sırğaç ekan. Like bas koyum, like. Ana dostlar, egasi ko'rsatdi, qanaqa like bosishdi. Xo'p, mana savdo qilishyapti akamiz. 11 million, 11 million deb bor. 1 million, 1 million 100 ga chiqdi hozir. 1 million 100 bo'lyapti mana. Bu o'tgan yilning qo'zi qo'chqorlar, ha? Necha oylik bular? 6 oylik, 7 oylik. 6, 7 oylik, ha? Tushunarli mana. Bo'laman. Mana yakka qo'y savdo bo'pti 1.5 ga. Yosh chori. Oldingizmi 1.5 ga? Bo'lmasan vabshe aniqda 1.5 ga tiniq oldingiz, ha? 1.5 ga olinibdi bo'g'oz ekan. Fevralga tug'ib qolsa kerak endi. Fevralga tug'adi. Bular kimdan bo'lsa? Egasi bormi buni? Chiroyli. Urg'ochi erkak. Taka. Taka. 1 million so'ralyapti ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi mana. Qozog'istonda pulni ko'rib o'tiramiz. Aha. Kamoliddinmi? Kamoliddiniz, ha. Qadizasiga bosib qo'yganmi? Qani ko'rsatingchi? Mana. Kanalingiz Kamoliddin. Ha, kamoliddin.uz. Hozir ko'ramiz. Mana. Sizah Osiyo bonvoda. Siz kim bunu? Ha, ana shular meniki. Mana podpisk. Oh, bilan internetingiz o'chdi-ku. Yaxshi ishlamayapti. Mana podpisk bo'ldi, bor. Kamoliddin.uz bor, aka. Bo'ldi, gavio. Mana do'stlar, akalarimiz ko'rishyapti ekan. Qanchadan oldingiz? Qanchadan tushdi, aka? Narxini bilek. YouTube'da ko'ramiz. 930 dan tushdimi? Ha, 930 dan tushdi. 930 mingdan irg'ochi qo'ylar tushdi unda. 930 mingdan mana hisoblashdi. 5 million 580 mingda nechiga bo'ldingiz? 6 ga. 6 ga bo'ldi. Zo'r. Yaxshi emas. Mana qo'zilarni udar bular. Erkak irg'ochi? Bittasi irg'ochi. Bittasi irg'ochi, ha? O'rtadagi irg'ochi ekan, qolgani qo'chqorchalar. Qo'zi qo'chqorchalar mana. 4 million 50 mingga chiqibdi savdosi. Mana realni qo'llarini ushlab savdo qilishyapti. Necha oylik bular aka? 18. O'tgan yilgi avgust. Avgust oyidagi. Hali ham sut emganda bular, to'g'rimi? Sut emib yurgan. Shunarli dumbalarli cho'tka yegan ko'ryapmiz. Yosh qo'ylar ha bular. Do'stlar, mana 1.5 milliondan savdo bo'pti bir joyda. Telefon nomerini berishmadi lekin qo'yib bermoqchi edim. 1.5 milliondan. Hammasi bo'g'oz ekan. Fevral oyiga, fevral, mart oylariga tug'ib qoladi. Do'stlar, mana ena bola qo'ylar 2 million 300 mingdan olishibdi. Bollari mana haligi irg'ochmi erkakmi aka? Erkak. 3 ta erkak. Mana 1 million 800 ming so'mga olishibdi, qo'ydi. Qisir ekan bu go'shtga olingan, so'yib sotishga. 1 million 800 ming so'm. 1 million 200 dan qaytibdi irg'ochmi ekoyim. Qo'chqor mı? Qo'chqor ekan ekoyim 1 million 200 dan qaytdi. Do'stlar, mana uzoqdan keladiganlar uchun chorvachilikda mana sotib olgan mollaringizni mana shu narxlarda to'lab chiqib ketasiz. Bu ham bir ma'lumot. Do'stlar, mana ko'pchilik mendan pichan, somonlar narxlarini aytib o'ting degan yem xashaklarni. Hozir so'rab bilamiz, narxlar qanchadan bo'lyapti? Nomeri bo'lsa, nomeri bilan qo'yib beramiz. Do'stlar, mana telefon nomeri bilan bu sholini somoni ekan, sholini pichani. Xo'p, press shu obichniy standart pressda. Nechiga necha bo'lardi bular? 80. 80lik presslar. 12 ming so'mdan kelishtirib beradigan joyi bor ekan. Uzr yana bir bor kamchiliklar uchun. Xo'p, telefon nomeringizni ayting aka.
94 kodu bilan 577 0438. Dostavka yetkazib berasizlar kelishilgan holda. Yo, bo'ldi. Olib borib bersangiz bo'ldi, gapi. Mana muxlislar uchun oddiy bu ham bir ma'lumot. Mana bu yerda somon bor ekan, buni ham so'rab bilamiz hozir. Mana somon pressga keldik. Bular ham shu standart 80lik ekan. 1 metrgacha ham bor, ha? Shunda 14 ming so'mdan bo'lyapti. Tushib berasizmi kelishtirib? Kelishtirib tushib berasiz. Nomerlarni aytamizmi? Telefon nomeri 93 kodi bilan 302 0985. Bu ham fonli yetkazib beriladi libo'y joyiga. Xo'p, mana bunaqa yemimizdan bor ekan. Xo'p, changaloq aralash paxta shu turishi 2,5 million bo'lyapti, kelishtirib tushib berasiz. Mana shundan bitta bo'lsa o'zi qishga chiqib ketadi-da, qishdan bemalol bahorgacha berib. Ancha ho'kizni boqsa ham bo'ladi bu bilan. Shu turishi 2,5 million bo'lyapti ekan, hozir nomeri bilan aytamiz. Telefon nomeri ayting-chi aka. 99 kodi bilan 342 1879, ha? Bo'ldi. Shu nomerga aloqaga chiqib savdoni qilsak bo'ladi.